Og'riqni qabul qil. Og'riqqa jilmay. Og'riqqa bag'ringni och. Yaratgan bilan. Og'riq taqdirning qo'riqchisi. Og'riq senga bitta oddiy savolni berish uchun bor. Sen rostdan ham o'z maqsadlaringga erishmoqchimisan yoki sen shunchaki yolg'onchimisan? Senda og'riqqa bo'lgan sevgi yo'q. Azob bu cho'qqiga chiqish uchun yagona yo'ldir. Og'riq bu o'zgarishning yagona yo'li. To'siqlar esa muvaffaqiyatga erishishning yagona yo'li. Og'riqni his qiling. Og'riqni qabul qiling. Og'riqni biling. Og'riq nima ekanligini bilmaydiganlar hech qachon tinchlik nima ekanligini bilmaydilar. Qayerda bo'lma, og'riq doim sen bilan bo'lsin. Og'riq seni maqsadlaringni zinapoyasini quradi.